Дыкат, бузор бекет, кайфиятны көтәреп курамыз сухбат. Дыкат, дыкат, бузор бекет, без белән калсагыз айтасыз рәхмәт. Дыкат, дыкат, бузор бекет, кайфиятны көтәреп курамыз сухбат. Дыкат, дыкат, бузор бекет, без белән калсагыз айтасыз рәхмәт. Бузор бекет. Я ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, хурматлы дуслар. Ха, бузор бекет. Хуш келипсиздер. Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanalini zo'r tomoshabinlari, hafta so'ngida, ya'ni shanba kunida biz sizlar bilan zo'r bekatidamiz. Yaxshi, hurmatli do'stlar, biz ko'rsatuvni boshlasak bo'ladi, cho'zib o'tirmaymiz. Endi xush bugun xonandalarimiz keladimi, aktyorlarimizmi? Endi to'g'risini aytsam, qaysi san'atkorlarimiz, xonandami, aktyormi, men bilmadim, chunki o'tgan bundan oldingi bekatimizda hala san'atkorlarga ko'zim tushgani yo'q. Bilmadim endi kim keladi va ko'rsatuvimiz boshida, ya'ni ko'rsatuvimiz bosh qismida aytib o'tishim kerak, homiylarimiz Kaiser savdo belgisi hamda McCoffee savdo belgisi va boshlovchi imij ustida ish olib borayotgan Emir klassik do'koniga o'z rahmatimizni aytib qolamiz. Endi bilmadim qaysi san'atkorlarimiz kelsin bilmadim. Bugun chiroyli bola bo'lib kiyim oldik. Mana endi bo'lmasa o'tirib tomoshabinlarimiz ham tayyor, biz ham tayyor. Endi metroimizni kelishini kutamiz qoldi hali. Mehmonlarni kutamiz mana hurmatli do'stlar. O mana metro ovozi eshitilyapti. Ehtiyot bo'ling, eshiklar ochiladi. Zo'r bekati. Vagondan tushayotganingizda buyumlaringizni unutmang. Shubhali buyumlarni ko'rganingizda Jahongir va Diyorbekka xabar bering. Xalq tashlaysiz. Qani? Qani kim ekan? Qaysi san'atkorlarimiz? Sharq guruhi! Guldirras Sharq guruhi, assalomu alaykum. Kelinglar. Assalomu alaykum. Diqqat, uzor bekat, biz bilan qolsangiz aytasiz rahmat. Diqqat, diqqat, uzor bekat, kayfiyatni ko'tarib quramiz suhbat. Uzor bekat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rganimizdan xursandmiz sizlarni. Uzor bekatga xush kelibsizlar. Marhamat. Marhamat, joylashib olishingiz mumkin. Endi hozir men bir narsani ko'rib hayron qoldim. Sharq guruhi ham metroda yuradimi shunaqa? Karantindan keyin hamma metroga tushib oldi hozir. O'zi bir-bir tushish kerak albatta metroga. Sayr qilib va aylanib, hech bo'lmasa bolalarimizga ko'rsatish kerak. Ana, to'ppa-to'g'ri. O'z yoshligimizda esingizda bo'lsa, qishda muzlab qolsa, isingan metro uchardik, yozda muzlab olish uchun spetsial metro uchardik. Hozir isingan tushdi. O'zi oxirgi marta qachon metroga tushdingiz? Ancha bo'ldi, to'g'risini aytgan o'sha talabalik paytida tushdim. Talabalik paytingizda tushgansiz. Yaxshi, xush kelibsizlar bu zo'r bekat loyihasi. Bugun sizlar uchun qiziqarli savollar tayyorlab qo'yganmiz. Shartlarimiz bor aslidan. Ajoyib qo'shiqlar ham tinglaymiz. Diyorbek mana savollarga o'tadi. Endi hozir bir narsaga qiziqyapmiz. Tomoshabinlarimiz, muxlislarimiz aynan Sharq guruhida yangi ijod ustida ish olib borayotganda kimni fikriga ko'proq tayanilinadi? Ya'ni kimni ko'proq eshitasizlar? Bilasizmi, faqat menga yoqadi shu qo'shiq, men aytsam, menga yoqsa bo'ldi. Sen shuni etsang etasan, xolisan ham xolimasan ham etasan desam, Tatyana shu qo'shiqni mazza qilmasa, mazza qilib bilmaydi, yuragidan yetmasa ham bo'lmaydi, yetib bormaydi tinglovchilar. O'shaning uchun birgalikda ijod qilamiz, birgalikda hal qilamiz. Lekin bormi shunaqa qo'shiqlar masalan, xohlamasdan tanlab qo'yib ijro qilgan qo'shiqingizni. Keyin o'sha hit bo'lib ketib qolgan bo'lishi mumkin, kutmagan qo'shiqingizlar. Endi xohlamasdan yozmaymiz, to'g'risini aytganda, to'g'risini aytish kerak, yoqmasa yozmaymiz. Bir xil qo'shiqlarimiz ham bor, yozganmiz, lekin ko'ngildagidek chiqmagan. Shuna qo'shiqlar bo'lgan, yozib bo'lganlardan keyin yoqmay qolgan. Buna qo'shiqlarimiz ham bor, o'sha radioga berilmagan, televizionaga chiqarilmagan. Qolib ketgan. Demak, fikrlar aynan ijod ustida 50-50, 50-50 ekan-da? Albatta, albatta. Yaxshi, yaxshi, ajoyib. Qoyil, endi Sharq guruhi konsert berish niyati bormi? Mana endi keyingi yildan tasavvur qilamiz, Istiqlol san'at saroyi ochilsa, yana o'sha odamlar bemalol konsert zallariga tushish imkoniyati bo'lsa, beradimi? Endi albatta 2018 yil Ikki yurak nomli konserti bo'lib o'tdi, o'z jonli ijroda. Keyin mana bu yo'q, endi har bir san'atkor bari konsert beraman deydi endi. Konsert bermayman, menga qiziqmas degan san'atkor bo'lmasa kerak. O'zi yo'q, albatta. Poylayapmiz shu vaqtni. Qachon ochilsa? Qachon karantin ochilsa deb? Menimcha karantin tugagandan keyin shu Xalqlar do'stligi san'at saroyida bir kun ham bo'sh kun qolmasa kerak. Hamma shu konsert beraman turibdi. Humo arena ham to'lib ketadi kerak bo'lsa. Hamma konsert zallari to'lib ketadi. Yana bir hozir ajoyib savol, mana Sharq guruhi o'zi nomi qanday tashkil topgan? Keyin o'zingiz qanaq ko'rib ko'rishib qolgansizlar? Kimdan chiqqan bu fikr? Keling, birgalikda ijod qilamiz deb guruh bo'lish.
Endi Tatyana alohida O'zbek yoshlar ansamblida ishlagan, men Qurol yoshlar ansamblida ishlaganman. Bir-birimizni ko'rib yurardik, lekin bir xayolimizga ham kelmasdi bir guruh tuzish. Lekin bitta chiroyli konsertda ko'rishdik. Qanday ko'rishdik? Men chiroyli ovoz eshitib qoldim. Lekin bilasizmi, shu ovozga lol qoldim. Lol qoldingiz-ba? Taklifsizdan chiqdiki. Siz taklif sizden çıktı, keling guruh bo'lamiz. Yo'q, taklif mendan tushdi. 2007 yılı oxirlarida taklif qilsam guruhga yo'q, men kirmayman guruhga. Men san'at yig'ishtiryapman. Men aeroportga kirmayman. Yo'q, aeroportga kirmayman dedi. Aeroportga kirmayman, men san'at yig'ishtiraman dedi. Diktor bo'laman deb aeroportga kirganman ishga. Voy, dik, keling, o'tiring mana bugun. Lekin bilasizmi? Bugun omadingizni, yana nima edi, orzingizni ham ko'rasiz. Diktor bo'lasiz. Aytib o'tishim kerak. Diktor bo'lishdan oldin telefonist bo'lib ishlagansiz. Alo, aeroport deb javob berish kerak ekan. Aeroport 3-4 oy davomida. Oo, necha yil unda ishlash kerak ekan? Bilmadim, yarim yil bo'lsa kerak, lekin 20 kunda tushunganmanki, bu ish bu soha. Ishlagansiz. Meni soham emas. Ishlagansiz. Ishlab ko'rganman. E'tiboringiz bilan telefon qildim. Alo, assalomu alaykum. Rus tilida bo'ladi, to'g'rimi? Har xil. O'zbekcha gapiraverasiz. Bo'l, alloh salom. Ingliz tilida ham bo'lishi mumkin. Qani bitta o'sha ishlatgan so'zlaringizni deyishdelikchi? Alo, здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, рейс Урумчи-Ташкент во сколько прилетает? Добрый день. Рейс Урумчи-Ташкент прилетает в 12:00. И мы должны были быстро все это сообщать. Чунки, торт-то телефон. Алло, да, здравствуйте. Торт-то телефон джингляет. Упайте, он нахрасим, да, салфетки. Улгурыш керек. Алло, да, здравствуйте. Адамизм на ходу. Бархал, пайта джонгете яды, да, бара брам, одам сыску. 20 kunda keyin mashqga yetib, 20 yildan keyin. Keyin haligi xush ovozni oldiga bordingiz-a keyin. Keyin bilasizmi? Bitta ayol kishi men yonlarimda, yonimda ishlagan ayol kishi aeroport charchaganlaridan. Endi charchagandi. Ha, deb javob berish o'zi bo'lmaydi-da gaplashish. Juda ham qiyin bo'lar ekan bir xil joyda o'tirib, savolga javob berish. Rosa achinib ketdim shu ayolga. Lekin shu ishni yaxshi ko'rar ekanlar va tanishganimdan lol qoldim shu ayolga. Sabrlarga. Qoyil. Lekin 20 kundan keyin tashavardingiz. 20 kundan keyin qo'ng'iroq bo'ldi. Mayli, men roziman. Ha, endi men roziman. Chunki meni soham emas. Shunda endi birinchi marta menga yo'q dedi-yu. Qiziqarli, lekin shundan keyin voy rozi bo'ldi deb darrov guruhga olganim yo'q. Mayli, imtihondan o'tkazaman dedim. O'g'ri bir zalga olib kirib. Rosa kasting o'tkazdilar. Zalga olib kirib, eshitib, ashular eshitgandan keyin bo'ladi demadim. Mayli, o'ylab ko'raman dedim. Ishlasa bo'ladi. Qanaqa emotsiya ko'rsatmadilar? Ani boshidagi alam olyapsiz-da, guruh tuzinglar deganda yo'q deganlarni alamlarni olyapsiz-da siz? Albatta. Afsuslanmaysizmi endi men aeroportga tashlab ketganingizga? Afsuslanaman, to'g'risini aytsam. Afsuslanasizmi? Voy, hozir ijodingizchi. Hozirlashyaptilar. O'zi har xil sohada 100% yaxshi, iste'dodli inson bo'lish kerak. To'ppa-to'g'ri. Har bir tishi eplab ketadigan bo'lish kerak. O mana yana metro ovozi eshitilyapti. Sizlarga ham sherik kelyapti chekka. Yana har bir tishi eplab ketadigan inson tashrif buyuradi. Qani ko'ramiz, qaysi san'atkorimiz. Aha. Ko'rmadinglarmi o'zi narigi bekatlarda hech kim? Ochiladi. Zo'r bekati. Koronavirus deydilar, kim ekan? Kim ekan? Shunaqa deyaptilar-ku. Assalomu alaykum. Feruza Sobitova hamda Karim Kapurchala. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Karim. Qanaqasiz, sog'lar yaxshimi? Huzur bekat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum yana bir bor. Assalomu alaykum. Ko'rganimizdan xursandmiz sizlarni. Biz ham xursandmiz. Zo'r bekat ko'rsatdi uning zo'r boshlovchilariga salom. Ya rahmat. Hozir men o'yladim, ancha yil do'sti bo'lsa kerak, sizga taxallus ham topib qo'yibdilar. Kim nariga bekatda hech kimni ko'rmadingizmi? Sarvarga desam, koronavirus bo'lsa kerak deydi. Ha, o'shaning uchun bizdan oldin qochib tushib ketishdi-da ular vagondan. Qoy, qarab tush kelsinlar, kayfiyatinglar qalay? Metro yoqdimi? Voy, juda ham, juda ham. Yangi bekatimiz, mana zo'r bekat bu, yangi bo'lgan bekat. Bizga yoqdi, o'shaning uchun keldik-da biz. Eshitganmiz shu bekat haqida. Eshitgansiz. Oxirgi marta o'z qachon metroga tushdingiz? Oxirgi marta mana hozir. Yo'q, bundan. Bu hisobga kirmaydi. O'ldi.
Ancha oldin. Talabalik paytingizda? Yo'q, talabalik paytda emas. Talabalik payt mastda ham tushganman. Tushgansiz? Da, da, da. Qiziqib tushganman. Demak 5-6 yil bo'lgan. 5-6 yil bo'lgan. Karina aka? Har doim foydalanamiz metrodan. Har doim. Hozirgi kunda eng qulay transport vositasi. Karina aka, Anor guruhi hozir qayerda va ushbu guruh haqida ozgina bo'lsa-da bir gapirib bersangiz. Anor guruhi hozir Anor guruhi qatnashchilari hozir deyarli bittasi ham ijodda qolmagan. Aha. Kimdir shu ijodga yaqin biznes bilan shug'ullanyapti, ya'ni videoroliklar, kliplar, reklamani olyapti. Kimdir umuman boshqa kasbga o'tib ketdi. Hozirgi kunda Anor guruhidan bitta men san'atda qoldim, ijod qilib kelyapman. Qolgan bola lekin sog'-salomatlikda yuribdi, oilaviy, bola chaqali bo'lib, zo'r, zo'r joyini topib olishdi. Yaxshi, yaxshi. Aytgancha bu yil anor suvi rosa pishirin bo'pti bugun. Hamma bozorlarda sotyapti anor suvini. Men o'zim deganda bu. Yo'lga qo'ydik. Biznesingiz bormi? Mana shu anorni yo'lga qo'yib biznes qilsangiz bo'lmaydimi? Haqiqatda mana. Bu rostdan ham-e? Yaxshi fikr, xudo xolasa. Bir hozir mash ko'rsatuvdan keyin borib biznes bilan qilamiz albatta. Albatta, o'zi bor edi bir paytlar. O'zi bor edi, keyin bir boshqa ishlar bilan ishlab, boshqa bir narsalarga chalg'ib xayoldan chiqib ketadi. Lekin xudo xolasa yaxshi niyat qilaylik. Mana mash anor suvini boshlab yubordik. Bozorda tochkalarni ko'rdik. Qachon ichamiz endi bizga? Qachon bir berasiz sovg'a? Bugun tugadi, qolmadi. Xudo xolasa ertaga ertalab kelsanglar, soat 6 dan kelganingizlar ma'qulroq, chunki o'chirish juda ham uzun, tez-tez yig'ilib qoladi. Shuning uchun vaqtliroq kelinglar. Vaqtliroq kelinglar. Reklama ketdi mana. Sarvar aka, 2020 yil Sharq guruhi uchun amalga oshmay qolgan rejalar bormi? Qanaqa rejalaringiz amalga oshmay qoldi 2020 yili? Yo, 2020 yil hali tugagani yo'q-da, o'shaning uchun. Hali bor, bir oy bo'lsa ham hali vaqt. Ulgursa bo'ladi, hali ulgursa bo'ladi, vaqt bor. Endi harakatni tezlashtirsak, ulguramiz menimcha amalga oshmay rejalar. Biz ikkita solni konsert bermoqchi edik va ikkita albom chiqarmoqchi edik. Bu yilga mo'ljal ikkita albom edi, ikkalasi bir yo'nalish har xil bo'lgan albom. Mo'ljal bu yilgami yo 2021 ga o'tamizmi? Yo, endi harakat qilamiz. Bittasini chiqarishga bo'lsa ham harakat qilamiz. Hech bo'lmasa bitta yangilik 2020 yilda bo'ladi. Albatta, harakat qilamiz. Omad. Rahmat. Endi mana hozir ozgina savol-javob qildik-ku, lekin biz haligi anu adrenalinlarimiz kutyapti. Mana tomoshabinlar kutyapti. O'zimiz ham anu uyg'onib olishimiz kerak. Adrenalinni boyitib olishimiz kerak. Birinchi shartga o'tsak ham bo'ladi, Diyorbek. Albatta, demak, birinchi qiziqarli shartimizga navbatni beramiz. Marhamat. Endi birinchi shartimizni endi qizib olishni boshlayapmiz. Avvalgi sonimizda xuddi shunga o'xshash shart bo'lgan. Ana bu yerda iPhone turibdi, originali. Agar haqiqatdan sizlar hozir yutsanglar, iPhone beriladi. O'tgan ko'rsatuvimizda bermadik, chunki yutisha olmadi. Farrux Fazil bilan. Ha, Elmurod Ziyayev. Elmurod Ziyayev. Endi shart tushuntiramiz. Mana shu yerga o'tirasizlar. Xullas, shartni oddiy qilib aytganda sizlarni nafasingizni sinaymiz. Nafasingizni o'tkirligini, kuchligini sinaymiz. Ya'ni ulanadi. Sham kelib qayerda o'tsa, ana shu ochiladi, shu narsani yeyish kerak bo'ladi. Qaysi shamgacha o'chira olsanglar, aynan shu shamni to'g'risidagi likopcha ostida yashiringan mahsulotni hammani oldida tanovul qilish kerak. Agar hammasi o'chsa, iPhone sizniki bo'ladi. Agar mana shu shamgacha o'chira olsangiz, bugun zo'r bekat ko'rsatuvida iPhone 12 Pro sohibi yoki sohibasi turib sizlarga beramiz, taqdim qilamiz. Marhamat, kimdan boshlaymiz? Kimdan? Sizda. Sarvar aka boshlaymiz. O'zlari birinchi bo'lib uzoqroq. Martlarcha men boshlayman dedilar. Sarvar aka tayyormisiz? 1 2 3 ketdi. Bitta o'chdi. Bitta nafasda bittasini o'chira oldingiz. Endi Da-da-da-daaan! Ana, tuxum. Buni hozir endi ichish kerak bo'ladi, yo'q, bo'ldi, tuxum ichish kerak bo'ladi. Kelamiz, yeyishimiz kerak buni? Yo'q, faqat siz. A, men yeyishim kerak. Marhamat. Men uxlayman, tachani. O'zi ertalablari tuxum yutib turasizmi? Tuxum yutgan bilan foydasi yo'q, ovoz bo'lmasa, bo'lmaydigan narsa, u 50 ta tuxum yutsa ham ovoz chiqmaydi. Aha, ketdi. Rostdan xoma ke. Voy rostda. Foydali. Haqiqiy tovuq qo'ygan bu tuxumni. Nima qilish kerak uni? Uni ichish kerak faqat. Yo. Iloji yo'q. Ye, bitta tarafini teshilmaydimi? Bitta tarafini teshil. Nima qilasiz? Yaxshi so'riladi. Ha, yo'q. Ha, vo, demak, professional ekanlar. Tuxum bo'yicha mutaxassis Sarvar akamizda mana hozir.
Opa! Mana, o'rtoqlar, iPhone uchun nima ham qilinmaydi hayotda? Hali gap yo'q. Gap yo'q. Bravo! Uddaladilar, uddaladilar. Qoyil, gap bo'lishi mumkin emas. Hali berib turing. Ana endi kimni gali? Mana tu sole. Aha! O'tirib turamiz buna qadar. Ana, qoyil. Sizdan ham to'p berishdamiz endi. Tayyormisiz? O'tiring. Yo'q, men hech qachon bunaqa narsaga tayyor emasman. Siz uddala olasiz. Sarvar akam sizga qo'llab-quvvatlab turadilar. Tayyormisiz? Demak, 1 2 3 marhamat. Ha? Yana bitta. Uchmadi. Siz. Uchmadi. Siz ateryapsiz. Yana bitta. Yo, menda chiqmayapti. Yana bitta harakat qiling. Mana. O'ylab ko'ring yaxshilab. Ochishingiz mumkin Jahongir. Hop, bidigish. Ko'rdingiz? Mal endi tuxmas. Lekin yo'lmayman shuni. Ketdik. Voy, azgina emas, bitta katta ishli. Yo'q. Azgina. Ha. Aha. Aha. Suv chiqmadi. Suv chiqmadi. Opa. Qale tami. Sarvar akam yuzlar g'alati. Nordon. Rahmat. Demak, birinchi shartimiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Biz davom etamiz. Yaxshi, endi hozir birgalikda do'stlik g'alabasi qozondi, chunki bitta-bitta o'chirdinglar. Shuning uchun mana bizni hamkorimiz Sport Tovar onlayn do'konidan sizlarga sport anjomlari bemalol uyda sport bilan shug'ullanib turishingiz mumkin bo'ladi. Qo'yib o'tirib oling kayfiyat uchun. Xo'sh, endi Jahongir, hozir bizni tomoshabinlarimiz kutib turishibdi. Yana qo'shiq bo'lsa, maza qilib o'ynardik, maza qilib raqsga tushardik deb Sharq guruhidan bir qo'shiq eshitsak sahnamizda. Marhamat. Yuragim bezor bo'lib seni sog'ingan. Tunlar sen tomonga talpinadi. Qalbim bir seni so'zlaringga ovungan. Uyqu bilmaydi yana ko'zlari. Kana
Sharq guruhi va Mo'jiza raqs ansambli ajoyib iste'dodli qizlari. Endi Sarvar akamni hozir Tatyana opa juda o'ylayaptilar. Nimaga ichdingiz deyaptilar. Ha, yo lekin Tatyana opa bemalo xavotir olmasangiz bo'ladi. Negaki, bizda hammasi tabiiy, sog'liq uchun foydali narsalar. Bemalo xavotir olmasangiz bo'ladi, uygacha yetib oladilar. Tekshiramiz. Yaxshi, mana endi to'y tadbirlarida juda ham ko'p bo'lasizlar. Mana Karina akam ham ko'p bo'ladilar. O'sha to'yda hech unutilmas, kutilmagan qiziqarli voqealar bo'lganmi? Xizmat payti. Hech unutmaysizlar mana shu esdan chiqib ketmaydigan. Mashinasi yomon bo'lganda deb qo'yasizlar. Yo, voqealar ko'p bo'lib turadi. Yaqinda bo'lganini aytaman. Bir sahnaga chiqdik-da, endi sahnaga chiqqanimizdan keyin bittasi tuxum ichib yubordi deng. O'sha tuxum ichib yuborgandan keyin, shu voqeadan keyin sahnaga chiqib, aziz mehmonlarimiz kechamiz davom etadi. Marhamat. Endi esa davrada sizlar uchun o'zbek milliy qo'shiqlari bo'ladi. Barchani raqslarga taklif qilamiz. Tortinmasdan davrani to'ldirib raqsga tushamiz deb ketdan milliy qo'shiq etishimiz kerak edi. Bilmayman nima turib bo'ldi. Shuna turib, azizlarimiz kechamiz davom etadi. Marhamat, barchani raqs davrasiga taklif qilamiz. Sizlar uchun marhamat, o'zbek milliy taomlari deb ketdingiz. Duvardim deya. O'zbek milliy qo'shiqlarni, o'zbek milliy taomlari. Qorningiz ochmadi o'sha paytda? Dan so'ng och bo'lgan. O'zbek milliy qo'shiqlari deb amallab yubordik-da. Endi bilmayman nima bo'ldi. Bilmadimi? Qorningiz ochmadi? Bilindi. Och bo'lganda Tatyana ovqat bermaganlar. Shunaqa-da. Yaxshi. Tatyana opa sizda-chi? Sizda nima qiziq voqea bo'lgan? Mandami? Men har doim kech qolaman. Har doim. Kech qolsam, mansiz boshlanishi ham mumkin. Lekin bu boshlanishi ham mumkin emas, boshlangan. O'rtasida kelasizmi? Lekin hozir unaqa emas, hozir yaxshi xizmat. Yo, eng qizig'i, ya'ni kech qolib kelgandan keyin darrov sahnaga yugurib chiqish kerak-ku. Yo, shoshmasdan, ana kursa ana to'y boshlovchilari bilan ko'rishib yaxshi o'tiribsizlarmi? Charchamasdan, sekin. Mana yo'q, aytyapti, men asablarimni yo'q, aslan yarim ket bo'lgan. Qiz bolam partiyasini aytaverasiz. Aytaraman endi. Aytyapti, men bemalol shoshmasdan, iroq choy poylik olib chiqib. Bilasizmi, Jahongir aka? Juda ham asabiylashadi. O'sha payt. Hayron bo'lib, mana asabiylashadi. To'y bir o'g'li to'y. Agam asabiylashasiz deyman. Yo, eng qiz to'yga pul ishlagani boramiz. To'yga elbetta pul ishlagani boramiz, lekin har doim kech chiqqanimizga yarashi tez yurishga to'g'ri kelib, topilgan pul yana shtrafga to'linadi yana. Kameralarga. Oxirgi marta necha pul shtraf to'ladingiz? Eng ko'pi. Oxirgi marta karantin bo'lishidan oldin Zominga borishimiz kerak edi. Zominda xizmat bor edi. Kechroq chiqib qolib, endi tezroq. Bosib bordinglar. Endi tezroq tez yurgan joyimiz endi aholi yashaydigan joyda emas albatta. 100 mumkin bo'lgan joyda ozgina ko'proq yurib olib 2 milliondan oshiroq pul to'ladik. Mana san'atkorlar ham to'layarkan-ku, deyshapti hozir muxlislarimiz albatta. Endi nima qilamiz, to'lash kerak. Karina aka sizda-chi? Qiziq voqea bo'lgan to'yda mansiz ko'p bo'lgan bo'lsa kerak, ayniqsa boshlovchilarimizda juda ham ko'p bo'ladi. O'zimda ham juda ham xuddi shu holatga o'xshagan narsa bo'lgan. Masalan, Feruzaxon, Karinjon bo'lsa, Feruzbek, Karinxon deb borganman. Mana shunaqa adashib qoladi. Bo'p turadi. To'ylarda har xil narsa bo'ladi, lekin juda ham bir qanaqadir qiziqarli yoki kulgili voqealar bo'lmagan sababi to'y bu bir tomondan bu bayram, lekin har bitta to'yi o'ziga yarasha tartibi bor. O'shanchun bir o'zingizni ushlab olib, bir qanaqadir bir to'g'ri nastroy qilib to'yga borasiz. Xullas, mana shu vaziyatni anaqa qilib turishga, his qilib turishga harakat qilasiz. Lekin anaqa hali endi ijodni boshlayotgan o'zida bitta kichkina restoranda ishlagan o'zida ana o'shanda bo'lgan. Biz o'zi asli xonandalik qilamiz, ham ozgina musiqiy instrumentlarni chalib turamiz-da. Biz o'sha payt restoranda ishlagan o'zida men bas gitarani chalardim. Va endi restoranga har xil kishilar kirib qoladi. Bittasi sal kechroq o'tirib qoldi, sal kayfiyati zo'r bo'lib ketdi. Yaxshi bo'lib ketdi. Tik kayfiyati kelib oldimga песню про кота спой дуатты. Про кота? Про кота. Енді біз ойлауымыз про кота. Қасы ана өтірі, сұжыл да был, черный код, сек. Не, про кота дуатты. Майтом, немей қайсы, уже хулас мүшу хақыды хамы біла деген қошқыларыны етіп шықтик. Не дуатты де? Йоқ дуатты, йоқ. Қанақа қайсы қошқа екен деп. Хулас. Мәлім, барып отырдым. Кузьминна ашуласыны башладык, репертуарда бар иде. Когда меня ты позовёшь, да бой!
mana deyapti. O'zim maloqasi yo'q. Katta minya ты позовёшь. Прокатаду. Katta minya ты buni anaqasida shu aganda katta minya ты позовёшь degan. A o'zi когда minya ты позовёшь deb boshlanadi. Hoy, shuna odamlar ham bor-a. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. U agar eslab o'tirsak, xudo endi xudo xolasi yana bir ko'rsatuvlarga taklif qilsanglar, rosa ko'p eslab mazalamiz. Bor, bagajda bor, bagajda bor. O'zi san'atda Karin aka, san'atda kim yoki nima sizni ruhlantiradi? Ya'ni motivatsiyani nimadan olasiz san'atda? Ijodingizda. San'atda motivatsiyani eng avvalo maqsad. Har bir ishni boshlaganingizda oldingizga bitta maqsad qo'yasiz. O'sha maqsadga erishish uchun kuch topasiz, harakat qilasiz. O'sha maqsad agar to'g'ri bo'lsa, siz albatta o'sha siz uchun eng katta motivatsiya bo'ladi. Undan tashqari do'stlarim, undan tashqari oilam. Hozir yaqinda ikkita zo'r proyektni boshladim. Men shu ikkita proyektni rivojlantirishim kerakman, kuchaytirishim kerakman. Bitta proyektni nomi Diyor, bitta proyektni nomi Salim. Ikkita o'g'lim, ya'ni. Boshladik, deyanmi? Uje katta bo'lishyapti, Xudoga shukr. Bular ham men uchun eng asosiy, eng katta motivatsiya, da. Shu, masha, endi har bir ijodkor uchun o'ziga yarasha o'zining motivatsiyalari bor, lekin men uchun mana shu. Proyektlaringiz umri uzun bo'lsin. Adashimga alohida salom aytib qo'yasiz. Bizzatini, rahmat. Feruz aka, birinchi o'sha klipga surat tushganingiz, menimcha Shohrux reperni ilk rollardan biri bo'lgan. İlk rollardanmi? Yo'q, rollarim. Faqat klip. Yo'q, klipda birinchi. O'sha klipdagida, ha. Shohrux bolaligim. Shohrux, necha kun olingan o'sha klip? 5 kun. 5 kun. 5 kun. 5 kun plyonkaga olingan. Plyonkaga olingan. Nechinchi yil edi? 2006. 2006. Siz endi ijod boshlagan paytingizmi? Yo'q. Ijodni boshlar edi. Ungacha ikkita kinom bor edi. 96 yilda yana bitta kinom bor edi. Men pauza qilganman-da, perirov bo'lgan 10 yil. 96 yil chiqqanman birinchi filmda, keyin san'atdan ketganman. Nimaga? Nima sabab bo'lgan? Turmushga berib yuborishganda. Endi o'zi bo'ladimi shunaqa payt, bo'ldi mana. Yig'ishtiraman san'atni, bo'ldi. Boshqa ish qilaman. Har gal bo'ladi, har bir serialdan, har bir kinodan. Har bir serial oylik tushganda yana fikr almashadi, deyman. Yana tushaman deb qolarlar. Pul olganda yoki ekranda ko'rganimdan keyin, yaxshi ekan, deyman. O'zi nima sababdan san'atni yig'ishtirib olgan, o'sha tashlab olganingiz keladi? Chunki anaqa yo'qda, nima deydi, normalni hayot yo'q. Masalan, shanba, yakshanba, bir kuni dushanba, yaqinda mana dushanba edi-ku, o'tgan dushanba. O'tgan dushanba bolamni maktabga olib bormabman. Chunki men yakshanba deb o'ylaganman. Abedda bildim bugun dushanba ekanligini. Yana o'sha odamga aytaman, "Yo, bugun yakshanba, yo'q, ey, adashyapsiz, bugun dushanba, yo, yakshanba bugun" deyapman. Bugun shanba, xursand bo'lib ketdim. Ha, u ham bolamga aytaman, 8 yoshar bolamga, "Nimaga menga eslatmading?" deb. Feruza opa, bugun qanaqa kun? Bugun dushanba. Bugun shanba. Bugun shanba. Shanba, o'sha uchun ertaga dam oldim. O'zi Feruza bu savolga bir chiroyli javob qaytarishingiz kerak edi. Ay, shanba. Bugun ajoyib kun, xursandman. Endi hozir yo, hozir Feruza bilan menimcha charchoq bo'lsa kerak, seriallardan ko'p tushadi, albatta. Hozir ikkinchi shartni bajaraylik, o'zlari kelib qoladilar. Adrenalin. Feruza tayyormisiz? U shart uchun birinchi menga aytingdi, nima sovg'a qilasiz? Sovg'a? Sovg'ami? Sovg'a qarab bilan shug'ullanishingiz uchun zo'r sovg'a. Siz kerakda. Endi sovg'ani hozir ko'rasiz, bo'lmasa muxlislarimizga ham qiziq. Hozir bo'lmasa shartni bajaraylik, keyin sovg'ani tomosha qilamiz. Bo'ladimi? Tayyormisiz? Feruza tayyormisiz? Ruhan tayyorman. Ketdik, ketdik. Yaxshi, ikkinchi shart bo'lmasam, sizlar tayyorsizlar, mana oldinglarga 5 ta mana stakanlarda mana hozir suvlar quyilgan. Endi buni ketma-ket mana shu yerdan boshlaysizlar. Vaqt ketadi, musiqa ketadi. İçib oxirgacha. İch bo'lgandan keyin mana bunda olib, mana buchayga qo'yib. Qachon to'g'ri bo'lguncha ketiladi. Hozir-hozir o'xshamayapti. Mana bir ket, keyingisini ichasiz. Mashina qildingizmi? Tushundingizmi? Ichib bo'ladi. Voy, Karin aka. Demak, ketgan bo'ladi. 1. Tushundinglar shartni. 3 daqiqa vaqt beramiz. Kim yutadi shunda? Kim yutishini sizga bog'liq yoki Karin akamga bog'liq. Demak, shart tushunarli. Karin aka, Feruza opa, kim vaqt oralig'ida bizni ajratilgan vaqtimiz bor. O'sha vaqt oralig'ida kim ko'p suv ichib, kim ko'p krujkalarimizni to'ntarib qo'ysa, o'sha ishtirokchi g'olib bo'ladi. 1
2 3 ketdik. Ketdi. Ha, boshida. Ha, aha. Voy, tezroq ichinglar, ichinglar. Voy, tezroq bo'linglar. Ha, qo'ying. Aha, to'ntarish boshlandi. Yaxshi, Feruza opa. Ha, Karinaga boshqatdan. Feruza opa, yaxshi ketdik. Voy, yaxshi. Feruza opa, bo'ling. Ha, Feruza opa. Uyiniramiz. Aha. Voy, boshqatdan. Bo'ling, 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 Feruza opa. Yo'q. Bo'ling. Ha. Voy, yo'q. Yo'q, yo'q, Karinaga to'ntarib. To'ntarib. Ha, voy, Feruza opa. Voy, tezroq. Voy, sekinroq. Sekinroq. Voy, sekinroq. Yetvoldi. Yaxshi, zo'r. Yaxshi, ketgan, yaxshi. Tezroq, tezroq. Ichin tezroq. Derzaba. Ha? Voy. Yaxshi. Ha, ketdik. Hop. Molodets, yaxshi. Ketdik, ketdik. Qaraymiga bo'y. Ya, sekinroq. Derzaba yetib kelyapti oxiriga. Sekinroq. Voy. Ketdik. Molodets, yaxshi. Biz yetdik. Biz yetdik. Ha, biz yetdik. Ya, qo'yil kengisi. Hali beri uramaylar, bo'ling. Bemalol vaqtimiz bor. Bo'ldi, stop, stop. Ya, qo'yil, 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 mana. O'zi ano, zdorovye pitaniyada bir kunda 1.5 litr suv ichish kerak. Hozir necha litr bo'ldi? Lekin bu suv emas edi. Nima edi? Bu suv edi. Bu suv edi. Qash ikko. Ay, rahmat. Endi iPhone berasizmi? Yo'q de. Bu shart oson-ku, lekin o'sha karin ketdik, aldada bo'ladi. Bu shart iPhone'dan so'rsangiz odam. Sitis sport tovar. Mening mikrofonim bor. Almasamizmi? Yo'q. Sport tovar o'zi onlayn do'kondan sizga mana ajoyib sovg'a. Karin akani yana keyingi shartga taklif qilamiz, chunki yutqizib qo'ydilar. Ha, karantin qiynaydilar endi. Feruza, sizga alohida rahmat. Rahmat, bu sharik-ku. Sharik nima qilaman? Sharik bilan uyda shug'ullanasiz. O'ynaysiz. Obbo, aldadinglar. Bu yo'q. Bu bilasizmi qanaqa dahshat sovg'a sport tovar uz onlayn do'kondan? Sport anjomlari uyda sharik bo'ladi, dumaloq. Ha, o'shami bu? Ustiga otib ha, yaxshi, o'moqchi edim. Sportivniy kostyum ham qo'shib bermabsiz da, mayli, ketdim. Ha, bor, ichida bor. Keyingi shartda. Davom etamiz do'stlar. O'zi insonning tarkibi anaqadan 85%mi? 60% suvdan iborat. Feruza ovoz tarkibi 100% suv bo'ladi. Shu uchun qarimayman-da. O'zi ko'p suv ichasizmi odatda? Ha, zdorovye pitaniye, intervalniy golodaniye, ko'p suv, kam yeyish, ko'p suv ichish. Kam yeb, ko'p suv ichib turasiz. Mana bir kunda 2 mahal yeyiladi. Ha, yaxshi. Demak, o'zi ko'p san'atkorlarda o'sha ovqatlanish tartibi vaqtida bo'lmaydi. Lekin siz tartibli ovqatlanar ekansiz-da. Ertalab necha nonushta qilasiz? Aniq, masalan, 8 da ovqatlansa, oxirgi ujin bog'liq. Masalan, 6 da men ujin qilsam, orada 16 soat bo'lish kerak. 6, 12 plus 4, 10 ga to'g'ri keladimi? 10 da zavtrak bo'lish. Voy, mashinani hisoblab yurguningiz o'z vaqt o'tib ketib qoladi-ku. Yo, mayli. Yo'q, qoyil, qoyil. Zato qarinimiz. Karin aka, navbatdagi savolim, demak, qo'shiqchilik, aktyorlik, boshlovchilik. Aynan shu aytib o'tgan 3 ta yo'nalishimda siz o'zingizni ko'rsata olgansiz va sizga eng yaqini qaysi biri bo'lgan? Qaysi yo'nalish bo'lgan? Aktyorlik, qo'shiqchilik yoki boshlovchilik? Allohga ming shukrlar. Men o'z kasbimni juda ham yaxshi ko'raman, ya'ni san'atkorligimni. Aha. Eng avvalo men xonandaman. Kam, hozir kam navo bo'lganim bilan baribir ham xonandaman, ashula etishni men juda ham yaxshi ko'raman. Boshlovchi. Lekin men professional aktyor emasman. Bu borada tajribam bunchalik katta emas. Lekin rejissyorlar taklif bersa, men xizmatga tayyorman, qachonki agar ssenariy yaxshi bo'lsa va probadan sog'-salomat o'tsam. Ya'ni men bo'ldi kinoga chiqaman deb borib syomkada ishtirok etmayman. Agar men epla olsam, agar tortib ketsam, agar ekranda mana shu rolda organik bo'lib ko'rinsam, agar menga qo'yishsa mashhurul, men kinoga chiqaman. Men seni tavsiya qilaman. Ana hayotda o'shalmagan orzular kinoda o'shaltiramiz. Bo'ldi, xo'p. Demak, sizga eng yaqin yo'nalish shunda qo'shiqchilik bo'lyapti.
Xonandali. Feruza opa, gapiring. Orzuingizdagi rol. Men hozir rol haqida gapirdilar. Orzuimdagi rol shu milliy qahramon, o'zbek ayolini, milliy qahramonini yaratish. Mana milliy qahramon ayol timsolida. Masalan, Tomaris. Yo, endi bu isterichski, da, tarixiy. Hozir masalan, rollarim yaxshi, birida advokatman, birida shifokorman, birida o'qituvchiman. Bu davlat buyurtmasi orqali anaqa seriallar olinyapti. Xudoga shukr, hozir obrazlarim yaxshi, turli xil obrazlarda chiqaman. Orzularim o'shalayapti. Lekin oldingi obrazlaringiz yoqmasmidi o'zingizga? Yo, uncha ham yoqmasdi. Qaysi? Bilasizmi, salbiy rollar qirolichasi deyishadi, mana. Hozir shu salbiy rollar qirolichasi Ferzapa shu fikrga hozir yana bir qo'shimcha qilgan holda Jahongir eslatib o'tdi, Shohruh reperni klipida, ya'ni ilk rollaringizdan biri klipda aynan salbiy rolni ijro etgansiz. Va shundan keyin ko'plab tomoshabinlarning xayolida siz salbiy janr bo'yicha sizni ko'rsa salbiy janr esiga tushgan. Men sizni ko'rsam yomon deb o'ylayman. Endi qarang Feruza. Shu onangni roliga taklif qilding-da? Yo'q, hayotda unaqa birga ona bola rolini hayotda shunaqa xushchaqchaqlab, shunaqa nastroyeniyalarni ko'taradilar. Feruza benefis. Feruza opa, savolim shunday bo'ladiki, mana ko'pchilik tomoshabinlarimiz sizni ko'rganda salbiy qahramon sifatida sizni ko'ra boshladi. Nimaga hozirgi yosh chiqib kelayotgan aktrisa larimiz, ijodkorlarimiz xoh salbiy bo'lsin, xoh ijobiy bo'lsin, odamlarning esida ko'p ham qolurmayapti. Sababi nimada shuni? Endi sababi o'ylayman, birinchidan o'sha mahorat bo'lish kerak. Mahorat qachon bo'ladi? Bu mehnat evaziga bo'ladi. Bu kasbni yaxshi ko'rish. Bizda unaqa maqsad bo'lmaganda tezroq ekranga chiqish. Bizda maqsad o'zimizni ustimizdan ishlash bo'lgan. Charxlanish, ishlash, keyin o'zi chiqaveradi mevasi. Hozir hamma ritm, hayot ritmi boshqachami? Birdaniga taniqli bo'lay, birdaniga boy bo'lay deydida. Tezlashyapti. Shu uchun aniq sabr yo'q. Sal o'sha uchun yoshligi har doim aytaman, sabrli bo'lish kerak. O'zingni ustingdan ishlagin, ko'proq kitob o'qi, kinolar ko'r. Keyin uni o'zidan o'zi san'at Alloh ham yo'lini ochadi. Keyin kerakli rejissorga duch qiladi. Rejissorda ko'radi. Mana masalan, sizlar chiqdinglar-ku. To'g'ri. Bu ham mehnat-ku. Rahmat. Yaxshi fikrlar uchun. Keyingi savolimiz Sharq guruhiga. Sharq endi bilamiz, ko'plab guruhlarda endi ko'p san'atkorlardan, ijodkorlardan tashkil topgani uchun xarakterlar har xil bo'ladi. Va guruhlarda aynan. Va sizlarni guruhingizda tortishmovchiliklar bo'lib turadimi bir-biringizlar bilan va aynan shu tortishmovchilik bo'lgan paytda kim bir-biriga ko'proq yon bosadi? Guruhimizdami yo oilamizdami? Guruh ijod mobaynida. Chunki bu ikki xil narsa-da. Ha, yo guruhda. Yo, aynan ijodda. Hayotda emas. Oilada Sarvar aka. Ha, endi oilada albatta endi aniq u ayollarimiz yo. Endi bilasizmi, ayol bilan erkak tortishayotganda ayol bilan tortishsiz bor-u. Yarim soat ham, 1 soat, 2 soat, 3 soat foydasi yo'q. Eng qizig'i bor, eng qizig'i ayol sovushini poylash kerak. Sovusa bor-u, o'zi shunday ko'nib qo'yadi, bo'ldi. Sovushini poylash uchun chiqib ketish kerakmi, nima qilish kerak? Sovushini poylash uchunmi? Shuna quloqni tashab chiqib ketish kerak. O'zi kelib olgandan keyin kelsangiz bo'l, siz aytganingizdek bo'laveradi baribir. Lekin ijodda ham aqlli inson. Lekin ijodda unaqa qilmaysiz-da. Ijodda baribir unaqa tortsangiz, xo'p deb chiqib ketamaysiz. Yo, ijodda tortishuv bo'lgani yaxshi deb baribir. Chunki tortishib baribir oxir yechimi bo'ladi-da, yechim bo'ladi. Endi tortishganimizda ham qanaqa ko'proq ochiq gap aytish kerak, ko'proq masalan o'zbekcha qo'shiqlar bo'lsa, bu narsalar bo'lsa, ko'proq bar menga suyanadi Tatyana. Ko'proq ruscha qo'shiqlar bo'lsa, ruscha so'zlar bo'lsa, men ham tushunaman baribir. Endi ko'proq his qiladi ruscha qo'shiqlarni, so'zlarni. Men o'zimcha ko'proq his qilaman. Ko'proq men bir-birimizga yon bosamiz, bir-birimizni to'ldirib turamiz biz. To'ldirib turamiz. Lekin o'zbek tilida kuylasam, ichimda yonaman. Mehr bilan. O'zi Tatyana Zaytsev bo'lsa ham, lekin xirti o'zbek o'zi. Tatyana Quyonova man. Tatyana Quyonova man desam. Qoyil. Yaxshi, xo'sh, mana hozir ayollarimizga ajoyib savol. Xotiringlar qanaqa? Xotira yaxshimi? Bir so'zlarni mana eslab qoladimi? She'r ayol kishiga savol beryapsizmi? Ay, eslay. Yo, hech narsa eslamaymiz, esimda yo'q sizlarsa. Sizlar eng sizlar esda qoladigan ayollar esda qoladi-yu, har bitta narsa. 7 yil narsalarni ham eslaysizlar-ku. Yo, 10 yil o'tgandan o'chandi, shunaqa qilmagan edi. To'p to'rayapsiz. Men sizga tegmaganimda deb boshlanadi-yu. Narx-navoni eslab qo'ysangiz kerak, Tatyana.
Endi nuqtaga o'rdiladi, chaqirib. O'zga kerakli bo'lgan narsalarni esa qoladi. Endi hozir men navbatdagi shart shunga oid-da. O'shaning uchun men so'ramoqchiman, yuraginglar hamma joy joydami o'zi masalan? Albatta joyda. Joyda. Xotira endi yaxshi bo'lmasa o'libmiz endi. Yo'q, men aytmoqchiman, yurak joydami? Shart shunga bog'liq. Hozir ana qilik, ana kardiologiya bormi bu yerda? Kardiologiyaga borishi kerak-ku, nimaga kerak? Sanchmaydi yuraklar, to'g'rimi? Kardiolog umuman kerak. Kerak bo'lmaydimi? Nimada boqsiz shu bilan? Nimadir kimdir chiqadimi orqamizdan? Yo'q, orqadan chiqmaydi. Sanchmaydimi yuraklar? Bir-bir sanchib turadi. Bir-bir. A, bir-bir chiqsin. Bo'lmasa navbatdagi shart. Navbatdagi shartga bo'lmasa, davom etamiz. Ketdik. Yaxshi, endi bu shartimiz sal biroz qiyin bo'ladi. Birinchi men Tatyana opamizdan boshlaymiz. Endi qarang. Ham diqqatga, ham xotiraga mashq. Mana men suratga olaman birinchi. Turibdi. Qarang. Siz ko'zingizni yumib turasiz, ya'ni orqa tarafga qarab turasiz. Joylarni o'zgartiramiz. Yaxshilab qarab olishingiz kerak bo'ladi. Xuddi shunaqa qo'yib berishingiz kerak bo'ladi. Har bir topganga keyin sovg'a bo'ladi. Lekin masalan, bu mashta turuvda bu yoqqa qo'yib qo'ydim masalan almashtirganda. Siz olib boshqa joyga qo'yib qo'ysangiz, noto'g'riligini men mana shu apparat orqali sizning qo'lingizga bildiraman. Bu apparat sizning qo'lingizga noto'g'riligini bildiradi. Bildiradi. Bildirganda ham qanaqa bildiradi? To'k urib bildiradi. Albatta. Albatta. To'g'radimi? Xolis sinab ko'ramiz. Mana, bosdim. Bu hazilmi? Lekin men 40 albatta 45 qo'ydim. Undan avval ko'rsatuvlarimizda yigitlarga 100 qo'yganman. Endi ayollarning hurmati bor. Iltimos. Lekin sizlar joningizlar nima deydi? 40 ta o'sha. Yo'q. Tatyana opa hozir. Yarmini ishlatganmiz o'zi. Sarvarga ketib qoldimi yarmi? 220 qo'yavering, 220. Ana. Juda mehribonlar. Sarvar aka ketdilar, va Sarvar aka hamma hozir alamlanib qoldi. Xotiram endi. Siz nazar qo'yarkan. Iloji bo'lsa shu knopkani menga bering, men bosdiraman. Yo'q. Sarvar aka? Yo'q, Sarvar akamga bersak adashmasalar ham bosarlar. Yo'q, Sarvar aka zo'r aka. Mana shuni sizga sovg'a qilsam, uyda mobodo gapirib qolsalar tars bosib qo'yasiz bo'ladi, jim gapirma degandir. 380lik yo'q shuni. Albatta hazil. Yaxshilab qarab oling, Tatyana opa. Qarab oling. Biz suratga qaragan holda tekshirib olamiz sizning qilgan ishingizni. Ko'rdingizmi? Sizni hozir ko'zingizni yumgan holda Feruza opam o'zgartiradi buni. Tayyormisiz? Keyin Feruza opam ko'zlarini yumsalar siz o'zgartirasiz. Tayyormisiz? Mayli, tayyor. Marhamat, orqaga o'girib olasiz. Feruza opa? Feruza opa. Marhamat. Ja, ko'p narsa o'zgartirasiz. Ikkita uzoqi narsani o'zgartiring. Hey! Bo'ldimi? Bo'ldi. Ja, harakat qilmanglar, Jahongir. Aha, bo'ladi, orqaga qarab oling. Bo'ldi. Ketdi. Ana, ketdik. Endi joylashtiramiz. Joylashtiramiz. Tak. Aha. To'g'ri. Ha, xo'p, yaxshi. Davom etavering, davom etavering. Hozir 1 sekund. Noto'g'ri qildingiz uni. Uni noto'g'ri qildingiz. Uni noto'g'ri qildingiz. Hozirlashdi. Taroq oling. Taroq oling. Taroq. Ozgina adashdingiz, ozgina. Hamma. Aha, to'g'ri. Abadokni joylashtiramiz. Qaysi joyga? Hozir, mashinada. To'g'ri. Yaxshi. Rezinkani joylashtiramiz. Yo'q, rezinka unaq turmadi. Qanaqa turadi? Saladashdingiz, saladashdingiz. Xo'sh, saladashdingiz. Aha, to'g'ri. Pechatkani asli. Mehribon bo'ling, iltimos. Pechatkani to'g'rilaymiz. Hozir. Pechatkanimi? Yo'q. Yo'q, yo'q. Zo'y ekansiz. To'g'rilay, to'g'rilay, bir chakka to'g'rilay. Bir chakka to'g'rilay. Qanaqa to'g'rilay? Yana askina mayli yordam beraman. Mana bunaqa. Bo'ladi. Bo'ladi. Yaxshi. Voy vo. Yo'q, u joyda turdi. A, joyda turdi. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldimi? Yaxshi. Suratdagidek chiqdi. Ish qilib. Keladingiz. Mana. To'g'ri qo'yamizmi, Feruza opa, mana ko'rib oling. Hammasi o'rilgan. Endi apparatni yechamiz. O'zgartiramiz. Feruza opani qo'liga qo'yamiz. Bu qanaqa apparat? Nimaga yomonsiz? Baqiraveraman. Mayli. Baqiraveraman. Mayli. Unaq qilma. Mayli. Ketdi. Tekshirib oling. Ancha polkaga o'ynaymiz. Keling. Oldim. Xo'p, endi yaxshilab qarab oling Feruza opa. Hozir siz ko'zingizni yumgan holda, ko'zingizni yumib tursangiz, Tatyana opam o'zgartirib beradilar joylarini. Yaxshilab ko'rib oling. Yaxshilab ko'rib oling. Bu san'at institutida o'qiganlar uchun begona mashq emas bu. Aha, bo'ldimi? Bilib oldingiz-a? Tayyormisiz? Bo'ldi, ketdi. Marhamat. Tatyana opa. 3 ta narsani o'zgartirasiz, 3 ta predmetni. Aha. Aha.
Aha. Bo'ladi. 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 Bo'ldi, Feruzapa ko'rishingiz mumkin. Malamat. Birinchi predmet o'zgartirishingiz mumkin. Joyiga qo'yamiz birinchi predmetni. Qo'y. Unaqa emas. Lekin to'g'ri ushadingiz. Boshqa joyga qo'yib qo'ying. Shu predmetni joyiga qo'yaylik. Aha. Faqat boshqacha turuvdi. Boshqacha turuvdi. To'g'ri. Yaxshi. Pechatka qayerda edi? Pechatka qayerda edi? Adashyapsiz. Sal boshqacha turuvdi. Yo'q. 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 Bunaqa. Aha. Yana endi oxirgi predmet qoldi. Oxirgi predmetni o'zgartirib qo'yishingiz kerak joyiga qo'yib. Aha. Qaro, mango. Qatta turuvdi. Qatta? Qatta. To'g'rimi? To'chnami qo'ying joyiga. Qani joyiga qo'yingchi? Sal boshqacha turuvdi lekin. Joyini top. To'g'ri. Endi o'sha yana bitta predmet qoldi. Yo'q, o'zgartirib tashladingiz. Oxirgi predmetni qo'ying. Aha. Yo'q, mana o'zgartirdingiz, boshqacha edi. Xo'sh, oxirgi predmet. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Ana. Bo'ldi. Endi siz taqing shu narsani. Biz tekshiramiz xotirangizni. Voy, lekin mana bunday. Qastimiz olamiz. Qizganimiz o'sha bo'ladi. Men o'ynamayman. Aka. Yo, men o'ynamayman. Aka. Ana qo'rqyaptilar. Qaranglar. Men o'ynamayman. Ko'rdim, men bermadim to'kki. Keling. Don, don, Ziki. Bo'ldi, Diyorbek. Ketdik. Qanaqa? Qanaqa knopka bosish kerak? Hozir birga bosamiz. Bu faqat yuz qilmamanga. Hozir ayollarni jahlini ko'rasizlar. Diyorbekka 80 qilamiz. Mana 80. Ko'tardik. Mana 80. Tatyana opa, mana buni bossiz. Qattiqroq bossing, Tatyana. Bitta tekshirib olsangiz bo'ladi. Feruzaxon, tekshiramizmi? Ha, bossing. Tekshiramizmi? Konechno. Bossing. Har doim mehribon bo'lib bo'lganmi? Bossing. Qarang, jiddiy ekansiz. Bossing. Yana bitta bossing. Nima baqirmayapsiz? Yana bitta bossing. Nima ekan? Normallik turibdi menda. Qarang, ay! Ko'ynagidan o'tkazib olibdi. Ko'ynagidan o'tkazib olibdi. Jahongir ham o'ynaydi shu shartda. Oxirda Jahongir ham o'ynaydi. Afsus. O'ynaydi. Qaytadan qochib ketyapti. Qarin qochib ketyapti. Marhamat, orqangizga turib oling. Men ko'rsam maylimi agar ruxsat bersangiz. Yaxshilab ko'ring. Aha. Rasmga olamiz. Masas qochyapti Diyor. Diyor pultmani qo'yadi. Bosib bermayman. Diyor, menga sovg'ani bera qolaymi, bosmayman. Ferzepa maski yo'q. iPhone Pro 12. Ketdi. Oxirgi model. Ko'rib oldingizmi? Bo'ldi, tayyor. Marhamat. Xo'sh. Hech nima o'zgarmagan. Hech nima o'zgarmagan. Bo'ldi endi Jahongir Qo'chayev. Yo, mancha vaqt to'kka yo'qmi? Güzel güzel. En güzel ayollar. Qarab oling. Yaxshilab qarab oling. Voy, rasmga bo'lyapti. Taki seriyozmi? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, orqangni qil. Vat toba. Yo'q. Matokka yo'qman, lekin ey xudoy, bo'ldi, predmet o'zgartirib yubormanglar faqat. Voy, yuragim og'rib qoladi. Yuragimda muammo bor, to'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldim. Yo'q, hisimda yo'q, to'g'ri. Xos, topaman. Mashi bo'lsa kerak, adashmasa. Yaxshilab o'yling. Yo'yo, bo'ldi. Mayit qizlar. Chidamaysizmi? Nima to'kka yo'qmi? Mana yig'dim to'kka. Yechilib ketdi. Erkakmi men jo'b yo'q ekan. Ayollarimda 50 turibdi. Mayli qo'ying, voy uyat-a. Xo'p.
Ey xudoyim, nima bo'ldi? Bitta predmetni o'zgartir. Mashi bo'lsa kerak. Yo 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 yo. Hop, bosmay turing, men hali hashim. Men senga yordam beraman. Aroq edi. Ushla, ushlasang bo'ldi. Aroq. Gapir. Yo'shi, joni patkar. Qo'rqmayman. Nima aytyapsiz? To'g'ri. Mana taroq shuna. Shuni o'zgartir. Joyini. Mana o'zi xos sekin o'zgartir. Yo'q. Joyiga qo'y. Joyiga qo'yma. Ha, joyiga qo'y. Qayerda edi u? Bo'lishi mumkin emas, bu shotda edi. O'zi. Feruza bema yomon qilaman. Jahongir, mani gapimni eshiting. O'zi taroqlar har xil bo'ladi. Ayollarga o'xshab. Xo'sh, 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 to'xta turing, to'xta turing. To'xta, to'xta, to'xta. Ana. Bo'lar kanu. Povezlo. Lekin yana bitta predmet qoldi o'zi. Yana bitta predmet bor. Yo, bo'ldi, yetadi. Hurmatli do'stlar, shartimiz tugadi, bo'ldi, tugadi. Bo'ldi, gaplashamiz. Rahmat. Va yana bir qiziqarli shartimizda bizning mehmonlarimiz, bizning yigitlarimiz Karina akam hamda Sarvar akam. Xo'sh. Shartni, qiziqarli shartimizni qonun qoidalari bor. Sarvar aka, Karina aka, xullas, oldinglardagi tarelkada unda unni ichida qurt yashirilgan. Aynan shu qurtni unni ichidan qo'linglarni ishlatmagan holda topishingiz kerak. Va u qurtni tanovul qilib olgandan keyin og'zingizni artmagan holda, ya'ni qo'l ishlatmagandan keyin og'zingizni artolmaysizlar. Hushtakcha berishingiz kerak oxirida. Yo, tanovul qilmaysa qurt topiladi. Topilgandan keyin olib u tushda chalish kerak. Yo, yemaysa qurt olasiz. Olib qo'yamiz, yemaymiz, qurt tanovul qilmaymiz, lekin oxirida qo'llaringizni ishlatmaysizlar. Tushda chalish, tushda chalib berishingiz kerak. Kim tushda chala olsa, o'sha ko'rsatuvimizning g'olibi bo'ladi shartimizni. 1 2 3 ketdi. Aha. Aha. Yaxshi. Yaxshi. Karina aka. Voy, topdi. Yaxshi, topdingiz, topdingiz, topdingiz. Yaxshi. Tushdek, tushda chaling. Tushda chaling endi. Tushdek. Tushda chaling. Tushdek. Osh, osh seni. Yo, tozalamasang tushda chalish kerak. Ay, tushda chaling. Ha? Yo. Ya, bo'ladi, mayli, qo'ldan chaldi. Hisobmas. Karina aka. Karina aka, endi siz sinab ko'rishingiz kerak. Bo'ldi, bo'ldi. Yo, topishingiz kerak. Yaxshi. Aha. Burun bilan olsan. Ha, bemalol, bemalol. Ketdik Karina aka. O, yaxshi yo'lni jaq bilan to'g'ri yaptilar. Yaxshi. Qurt qani, qurt. Aha, qurt qani? Qani qurt? O'l, qurt qani? Yo, oling qurtdi. Ha, oling qurtdi. Topdinglar. Hoppa, yaxshi. Tushdek. Tushdek, tushdek. Ha. Yo, a bo'ladi bu ham, mayli. Ya, qoyil, qoyil. Qarsagilar. Ya, qarsak. Qoyil, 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 ajoyib. Zend. Karina aka bilan bo'lishamiz. Ana. Sport 50-50. Onlayn do'konda mana sizga ajoyib sovg'amiz. Rahmat kattakon. Sport bilan shug'ullanasiz. Demak, azizlar, biz davom etamiz. Ketdik. Yaxshi, qoyil, shartlarni a'lo darajada bajaryapsizlar, qoyil. Lol qoldirdinglar. Endi qo'shiqqa ham navbat bersak bo'ladi. Qo'shiq eshitmasak bo'lmaydi. To'g'ri. Kimdan? To'g'ri. Keling, birinchi bo'lib Karina akamdan eshitinglar. Nimagaki hozir shartda g'olib bula bo'ldilar-ku. Sho'x qo'shiq bitta. Ha. Marhamat. Karina Gafurjonovdan ajoyib tarona. Ketdi. Chimaydi boryapman shitob xayolim ufqida eng chiroyli nom ko'nglim asiringa aylanar bu kech ko'zim ko'zlaringa berdim shu oqshom so'zlar sukut saqlab dilni unutdim o'ylarim to'xtadi dilni unutdim ismim hayot degan gulni unutdim
ko'zim ko'zlaringga berdim shu oqshom. Biroz chalg'itma, hey esmagin sabah. Mangulik kuyini chalmay turbob. Bugun mast bo'lish uchun kerakmas sharob. Kerakmas sharob. Ko'zim ko'zlaringga berdim shu oqshom. Biroz chalg'itma, hey esmagin sabah. Mangulik kuyini chalmay turbob. Chalmay turbob. Xayolim samolar bo'yini oldi. Xanimlar murodga yetolmay toldi. Bir lahzada ikki olam yo'qoldi. Ko'zim ko'zlaringga berdim shu oqshom. Sozlar sukut saqlab dilni unutdim. O'ylarim to'xtadi dilni unutdim. Ismi hayot degan gulni unutdim. Ko'zim ko'zlaringga berdim shu oqshom. Biroz chalg'itma, hey esmagin sabah. Mangulik kuyini chalmay turbob. Bugun mast bo'lish uchun kerakmas sharob. Kerakmas sharob. Ko'zim ko'zlaringga berdim shu oqshom. Biroz chalg'itma, hey esmagin sabah. Mangulik kuyini chalmay turbob. Chalmay turbob. Mangulik kuyini chalmay turbob. Bugun mast bo'lish uchun kerakmas sharob. Kerakmas sharob. Ko'zim ko'zlaringga berdim shu oqshom. Biroz chalg'itma, hey esmagin sabob. Mangulik kuyini chalmay turbob. Chalmay turbob. Mehmonlarimiz, rahmat tashib yurganingizga, vaqtingizni ajratib kelganingizga rahmat. Va mana tomoshabinlarimiz ham bugun maza qilib xush qilish va sizlar bilan yaqindan tanishdi va ajoyib qiziqarli shartlar bilan ularni quvontirdinglar, ya'ni kayfiyatlari ko'tarildi. Rahmat kelganingizlarga. Agar ko'rsatuv haqida fikrlar bo'lsa, muxlislarga tilaklar bo'lsa, bemalol izhor etishlar mumkin bo'ladi. Marhamat. Eng asosiy hammaga yaxshi kayfiyat va sog'lik salomatlik tilayman. Chunki yaxshi kayfiyat bo'lsa, ish ham yurishadi. Yaxshi kayfiyat bo'lsa, ko'p narsa qilgimiz keladi. Ayniqsa men bunaqa ko'rsatuvni tomosha qilish tavsiya beraman, chunki haqiqatan juda ham quvnoq va yaxshi tokli ko'rsatuv ekan. Tokli. Elektr tokli. Elektr tokli. Oilaviy byudjetga yordam qilib mana ikkita tuxum berdinglar bugun. Uyda ikkita tuxum ekonom bo'ldi bugunga. Ming rahmat sizlarga. Ko'rsatuvlik ko'stemasin. Nima deydi? Mana shunaqa yaxshi kayfiyatda butun yurtdoshlarimiz mana shunaqa yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Yangi yil yaqin. Yangi yilda nima deydi? Hammamiz o'ylagan niyatlarimizga yetib yuraylik. Ilohim, aytganingizga rahmat. Rahmat deganim. Chiroyli ko'rsatuv. Albatta zo'r kayfiyatni sovg'a qildinglar bizga. Voy rahmat. Katta rahmat sizlarga. Kelganingizga rahmat sizlarga ham. Karin aka, yigitlar ham avvalo taklif qilganingiz uchun rahmat. Ko'rsatuv ijodkorlariga, boshlovchilariga eng asosiysi bu omad. Ijodkorlar uchun bu nima eng muhimi? Bu nima? Bu albatta ilhom. Dahnaviyna. Mana shu ilhom sizlarni hech qachon tark etmasin. Rahmat sizlarga ham. Sizlarga ham xuddi shu yaxshi tilaklaringlar sizlarga ham yo'ldosh bo'lsin deb qolamiz. Mana endi metromiz ham keldi. Mana sizlarga jeton.
Ana yo'l kira endi qaytishda bizdan bo'ladi. Yo'l kiringlar bizdan. Mana bizdan bo'ladi. Ana keldi metroylar. Bemalol xohlagan manzilingizga yo'l olishingiz mumkin. Sizlar bilan yana ko'rishamiz deb qolamiz. Karin aka, mana sovg'alaringizlar. Biz ipak yo'li bekati meniki. Birinchi aristokratlar, keyin buyuk ipak yo'li. Bizni bekatga yana kelinglar. Eng qizig'i bu ko'rsatuvdi 5600 so'mga ham qorin to'ysa bo'lar ekan. Ikkita tuxum bitta qurt. Sağ bo'ling, rahmat. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yana ko'rishamiz. Sağ bo'linglar, rahmat. Hurmatli do'stlar, aziz yurtdoshlarimiz, muxlislarimiz, bizni kuzatishda davom etinglar. Sababi navbatdagi ko'rsatuvimiz ham bugungiga o'xshab juda ham qiziqarli bo'ladi va bir haftadan keyin yana ko'rishamiz, shanba kuni. Albatta, albatta, albatta. Kelgan, tashrif buyurgan mehmonlarimizga rahmat. Juda ham yaxshi, zo'r kayfiyatda ko'rsatuvimizni o'tkazdik va bizni ko'rsatuvimizda bizga yaqindan yordam bergan bizni homiylarimiz Kaiser savdo belgisi, McCoffee savdo belgisiga alohida rahmat aytamiz va boshlovchi imiji ustida ish olib borgan Emir Classic do'koniga ham alohida rahmatlarimizni aytamiz va shunga qo'shilgan holda Urgaz gilamlari, brand gift sovg'alar do'koni, sport tovar uz onlayn do'koni, Qalbinur mebel fabrikasi, Graf 1850 chinnilari, stilistimiz Diyorbek To'xtanazarov, Mojiza raqs ansambli hamda bizni musiqiy tarafdan qo'llab-quvvatlagan Yakzon band guruhiga o'z rahmatlarimizni aytib qolamiz. Hurmatli do'stlar, yurtdoshlar, bir haftadan so'ng ko'rishamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Shanba kungacha. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Ketdik bo'lmasa. Hey, pari ruxsat, meni tingla bir zum. Sen Ulab kur bir daqiqa ko'zlaringni yum. Meni sevgi oloviga tashlab o'zing yasharsan jim. Birovga azoblar berib, o'zi rohat topibdi kim. Ha, kim zo'r, ko'ramiz kim zo'r, ko'rsatadi hali hayot. Qarab tur, sen asli nohaqsan, lekin buni tan ololmaysan. How kim zo'r, ko'ramiz kim zo'r, ko'rsatadi hali hayot. Qarab tur, sen asli nohaqsan, lekin buni tan ololmaysan. No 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 la la ram, yetib borsalar osmonga va egam quloq solsa agar menday bir faqir insonga. Qaytarsa senga ham ko'zingda yoshlar bilan eslaysan. Men ku azoblarga dosh bermoqdaman, aytsen qanday eplaysan. Kim zo'r, ko'ramiz kim zo'r, ko'rsatadi hali hayot. Qarab tur, sen asli nohaqsan, lekin buni tan ololmaysan. Ha, kim zo'r, ko'ramiz kim zo'r, ko'rsatadi hali hayot. Qarab tur, bilarsan nohaqsan, lekin buni tan ololmaysan. Toplaringizga boshim qo'yib uyquga ketarman charchab. Menday sevgidan kuygan shaydoyingizga yordam bering mashrab.